Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Masharipovga Saudiyaning ikki klubi qiziqyapti. U yanvarda bir qarorga keladi. An-Nasr yarim himoyachisi Jaloliddin Masharipov jamoasini o'zgartirish mumkin. Mahalliy nashrlardan biri Al-Midan tarqatgan xabarlarga ko'ra, legionerimizga Saudiya Arabistoni chempionatining ikki klubi qiziqish bildirmoqda. Al-Tawun va Al-Batin jamoalari Masharipov o'z safida ko'rmoqchi. Bizga ma'lum bo'lishicha, Jaloliddin xizmatiga Birlashgan Arab Amirliklari klublaridan ham takliflar bor. Hamyurtimiz qishki transfer vaqtida kelajagi borasida bir qarorga keladi. İşonç borakanmi? 100% garanti. Olsinlar, foydalansinlar, gap yo'q, 100% garanti ekan. Savdodagi mashinalarni zakaz qildik, o'z vaqtida yetib keldi. Ishoninglar. Tukan bu yo'q edi oldin. Hozir mana 2 oyda shunchalik. Chiqaradi, rosa gapang. Bitta zakazni qabul qildim. Mana yetib keldi. 3 kunda yetib keldi, pochta bilan. Oqdoqdan dorilar bor ekan. Uch oyim boshladim, hozir oqdoqlar yo'q. Yaxshi cho'tkik. Mana Moskvadagi ofisimiz bu, Moskvadagi Sankt-Peterburgda ofislarimiz bor. Real Madrid Bellingham uchun qancha to'lamoqchiligi ma'lum. Dortmundning Borussiya klubi yarim himoyachisi Jude Bellingham uchun kelasi transfer bozorida qizg'in kurash olib boriladi. Angliyalik futbolchiga Real Madrid faol tarzda qiziqish bildirmoqda. ESPN xabariga ko'ra, Madrid grandi Bellingham uchun 100 million yevro va undan ham ko'proq pul sarflashga tayyor. Qayd etilishicha, Real Madrid vakillari allaqachon Jude Bellingham atrofidagilar bilan aloqada bo'lgan. Shuningdek, 19 yoshli Jude Bellinghamga Liverpool, Manchester City, Manchester United va Chelsea qiziqish bildirmoqda. Xavi: "Men Dembele'ga o'xshash futbolchini ko'rmaganman." Barcelona murabbiyi Xavi Dembele haqida fikr bildirdi. Barsadagi faoliyatim davomida hali Dembele kabi ikki qanotda ham o'ynay oladigan vingerni ko'rmadim. U ajoyib iste'dod sohibi dedi 42 yoshli mutaxassis. Xavi Dembele'ni Barcelona'da olib qolgan edi. Yozda futbolchining klub bilan amaldagi shartnomasi yakuniga yetgan ispaniyalik mutaxassisning qarori bilan Usmon Barsa bilan shartnomasini 2 yilga uzaytirdi. Kylian Mbappe bosimga duch kelganmi? Real sobiq futbolchisi Macronni tanqid qildi. Xose Emmanuel Macronni Kylian Mbappe faoliyatga aralashishi uchun tanqid qildi. Avvalroq Real sobiq hujumchisi fransiyalik futbolchining 2021 yil fevralda madridliklar safiga o'tish istagi haqida gapirganda, "Men u bilan boshqa gaplashmadim, biroq hammasi aniq edi. U Realga o'tishni istayotganini menga aytgan. Nazimda bu professional bosimdan ko'ra ko'proq shaxsiy bosim. Barcha futbolchilar qaror qabul qiladi. Ular xato qilishlari yoki o'zgalarning qaroriga rozi bo'lishi mumkin. Boshqa odamlar aralashmasligi kerak. Masalan, Fransiya prezidenti sizga ketmang, qolishingiz kerak demasligi lozim. U shaxsiy bosimga duch kelgan", dedi Xese. O'zbekiston bilan o'ynash bizga qiziq emas. Rossiya futbol ittifoqi UEFA'dan chiqib OFK'ga qo'shilish masalasini muhokama qilmoqda. Bu vaziyat boshqa sport turlari, xususan basketbol mutaxassislarini ham xavotirga solmoqda. Basketbol bo'yicha taniqli mutaxassis Vladimir Gomelskiy Rossiya basketbol federatsiyasining Osiyo konfederatsiyasiga qo'shilish ehtimoli bo'yicha o'z fikr mulohazalarini bildirdi. Basketbol bo'yicha Rossiya terma jamoasining O'zbekiston, Eron, Pokiston, Turkmaniston va Qirg'iziston kabi Osiyo jamoalari bilan o'yinni tomosha qilish menga qiziq bo'ladimi? Yo'q, albatta. Endi bizning basketbol bo'yicha terma jamoalari Osiyo konfederatsiyasiga qo'shilsa, qanchalar zerkali bo'lishini tasavvur qilib ko'ring. Bu holatda sportning mohiyati qolmaydi, hammasi siyosatga aylanib ketgan bo'ladi, dedi Gamyalskiy. Noyabr oyida futbol bo'yicha Rossiya terma jamoasi Toshkentda O'zbekiston milliy terma jamoasi bilan o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazgan edi. Bahsda hisob ochilmadi. An-Nasr jamoasi to'xtamoqchi emas. Endi navbat Barsa vakiliga. Saudiya Arabistonining An-Nasr klubi yanvarda katta transferlarga qo'l urmoqchi. El Mundo Deportivo nashrining xabar berishicha, jamoa endi Barcelona vakili Sergio Busquetsni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Saudiyaliklar Busquetsga Barsada beriladigan puldan bir necha barobar yuqori summa taklif qilgan, ammo ispaniyalik yarim himoyachi arab mamlakatiga borishni ma'qul ko'rmayapti. Chelsea jamoasi Kante bilan shartnoma imzolashga yaqin. Chelsea'ning N'Golo Kante bilan shartnomani uzaytirish imkoniyatlari oshdi. Tomonlar muzokaralarda o'tishga erishishdi. Chelsea yozda erkin agentga aylanadigan Kanteni qo'yib yuborishni xohlamayapti. Qolaversa, fransiyalik yarim himoyachiga katta qiziqish bor. Bunga uning transferi tekinga tushishi ham sabab.
31 yoshli Kante 2016-yilning yozidan beri Chelsea'da o'ynaydi. U 2021-yilda Ko'klar Chempionlar Ligasini yutishda yordam bergan. Eldor Shomurodov uchun 10 million euro sanaydigan ikkinchi klub chiqib qoldi. Roma qishki transferlar vaqtida Eldor Shomurodovni qo'yib yuborishga tayyorligi haqida xabarlar tarqala boshladi. Rim klubi o'zbek hujumchisi uchun badal puli miqdorini pasaytirib, uni 10 million euro miqdorida belgilaganidan keyin A seriya klublaridan aniq takliflar kela boshladi. Birinchilardan bo'lib Tarina Eldor Shomurodov uchun katta xarajat qilishga tayyorligini bildirdi. Turinliklar legionerimizni avval ijaraga olib, mavsum davomidagi natijalar va ko'rsatkichlar tahlili asosida rimliklarga ular talab qilayotgan summani o'tkazib berish variantini taklif qilmoqda. Il Messaggero nashrining ta'kidlashicha yana bir klub Cremonese hujumchisiga Shomurodovni olib kelishga bel bog'lagan. Aslida Cremoneliklar anchadan beri Eldorga qiziqish bildirayotgan edi. O'zbekiston milliy terma jamoasi yetakchisi yaqinda outsider jamoaning chorlovini qabul qilmagandi. Cremonese yaqinroq Shomurodovdan umidini uzib, Verona hujumchilari Thomas Henry va Kevin Lazaniyadan birini olib kelishga qaror qilgani ma'lum qilindi. Biroq Cremonese rahbariyati Roma Shomurodovga aniq narx qo'ygandan keyin rejasini amalga oshirib ko'rish uchun yana bir bor harakat qiladigan bo'ldi. Demak, qishki transferlar oynasi ochilishiga bir necha kun qolgan pallada Torino va Cremonese poytaxt klubi o'zbek forward uchun talab qilayotgan narxni to'lashga qarshi emas. Bu ro'yxat yana kengayish kutilmoqda, chunki bu ikki klubdan tashqari Monza, Sampdoria, Spezia, Sassuolo va Fiorentina ham hujum chizig'ini kuchaytirish uchun Eldorni kuzatib borayotgani xabar qilingan. Roma Eldor Shomurodovni 2021-yilning yozida Genovadan 18 million euro evaziga xarid qilgan edi. Soha mutaxassislari o'zbek futbolchisi borlarga qimmatga tushganini, klub o'sha paytda jamoani qabul qilib olgan Jose Mourinho'ning talabini amalga oshirish uchun shoshilib qaror qilganini ta'kidlab keladi. Shunga qaramay portugaliyalik murabbiy 1,5 mavsum davomida bir necha pozitsiyada o'ynay oladigan hujumchiga yetarli imkoniyat bermadi. Statistikada Eldor rimliklar safida 48 ta uchrashuvda 6 ta gol va assist qayd etganini ko'rsatilgan. Lekin bu o'yinlarning aksariyatida hamyurtimiz bir necha daqiqa o'ynagan, xolos. Eldor O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibidagi o'yinlarda doim yuqori sport formasida ekan namoyish qilib kelgan. Xususan yakunlanayotgan yilda terma jamoa uchun 10 ta uchrashuvda qatnashib, raqiblar darvozasini 11 marotaba ishg'ol qildi. Demak, 27 yoshli hujumchimizning faoliyatida yangi davr boshlanishining ehtimoli juda katta. Yanvarda Eldor o'ziga muntazam o'yin amaliyot beradigan klublardan birini tanlashga umid qilib qolamiz, zero u aynan o'ynaydigan yoshda va zaxirada o'tiraverish O'zbekiston milliy terma jamoasi sardoriga to'g'ri keladigan ish emas.